2026 yilgi Chevrolet Suburban katta oilalar va uzoq safarlarni yoqtiradigan haydovchilar uchun yanada mukammal bo'lib qaytmoqda. Ushbu model tashqi dizaynda yanada zamonaviy chiziqlar, keng panjara va yangi LED faralar bilan ajralib turadi. Kuzovining katta o'lchamlari ichki makonda kenglik va qulaylikni ta'minlaydi. Shu bilan birga aerodinamik shakl yoqilg'i samaradorligini yaxshilashga xizmat qiladi. Old va orqa qismdagi yangilangan detallari Suburbanga kuchli va ishonchli ko'rinish beradi. Bu esa uni yo'lda darhol taniladigan avtomobilga aylantiradi. Salon ichida yuqori sifatli materiallar, yumshoq qoplamalar va zamonaviy texnologiyalar uyg'unlashgan. Keng sensorli ekran, raqamli asboblar paneli va qulay multimedia tizimi haydovchi hamda yo'lovchilar uchun maksimal qulaylik yaratadi. Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlanishi, ovozli boshqaruv va tezkor navigatsiya tizimi kundalik foydalanishda katta yordam beradi. O'rindiqlar ergonomik tarzda ishlab chiqilgan bo'lib, uzoq masofalarda ham charchoqni kamaytiradi va har bir qatordagi yo'lovchilar uchun yetarli joy taqdim etadi. 2026 Chevrolet Suburban dvigatel variantlari bilan ham e'tiborni tortadi. Kuchli 8 dvigatel yuqori tortish kuchi va barqaror tezlanishni ta'minlaydi. Shu bilan birga yoqilg'i sarfi avvalgi avlodlarga nisbatan optimallashtirilgan. Avtomatik uzatmalar qutisi silliq ishlashi bilan mashinani boshqarishni yanada yoqimli qiladi. Toliq yoki orqa gildirakdan tortish tizimi variantlari turli yo'l sharoitlarida ishonchli harakatlanishni kafolatlaydi. Ayniqsa uzoq safarlar va yuk tashish paytida bu juda muhim. Xavfsizlik masalalarida ham Suburban yetakchi o'rinda turadi. Adaptiv cruise nazorati, avtomatik favqulodda tormozlash, tor nuqtani kuzatish tizimi va qatordan chiqishni ogohlantirish kabi zamonaviy funksiyalar haydovchi va yo'lovchilarni himoya qiladi. Keng ko'rinishli kameralar va parkovka yordamchilari katta kuzovga ega avtomobilni shahar sharoitida ham oson boshqarishga yordam beradi.